Hammaga salom do'stlar. Sizlar bilan Jasur. Bugun meni bu yovuz doktor qamab qo'ydi. Meni qornim og'riyapti, shunga meni yovuz doktor qamab. Shundan bugun men bundan qochib ketishim kerak. Aytgancha rahmat, meni 113 ta obunachi qildilaring. Sizlarga katta. Endi yangi maqsadim 300 ta obunachi bo'lish. 300 ta obunachi bo'lganimdan so'ng keyin yuzimni ko'rsataman. Ko'raman do'stlar, mana bu lazerlarga tegib ketsa nima ekan, men bilmagandim yana. Obbo do'stlar, o'tolmayapman-ku. Hozir o'tib ketaman agar sizlar men hop, suyaklar, odam suyagimi bu, nimani suyagi? Do'stlar, kanalga obuna bo'lmadinglar. Sizlar kanalga obuna bo'lmayapsizlar-da, yangi video chiqishini istamayapsizlar. Shundan hozir sizlar kanalga obuna bo'lmay meni ko'ryapsizlar. Sizlar kanalga obuna bo'lib, like bosib qo'llab tursalaring, men yanada Roblox haqida yanada ko'proq videolar chiqarib boraman. Minecraft chiqaraman. Xohlasam anavi chiqaraman. Kommentariyada yozib qolinglarchi. Men sizlarga nima desam, men sizlarga kontra haqida video beraymi? Birga bir bo'lmasa, lekin birga bir deb yozsanglar beraman. Faqat u 2 oylarda, 3 oylarda chiqadi. Shunga agar istasanglar olib beraman. Istamasanglar yo'q. Istaymiz, olib bering. Kontra yaxshi ko'ramiz deb kommentariy yozinglar. Shu video tagiga. Shu videoni tagiga yozinglar. Hozir men shu videodan gapiryapman, demak shu videoni tagidan yozinglar. Do'stlar, o'lib qoldim. 2 marta shu videoni tagiga yozsanglar, shu videoni tagiga yozib qo'llab, bemalol agar mana shu video 13 ta kommentariy yig'sa, 13 ta emas, 20 ta kommentariy yig'ish kerak. Shunda men kontra haqida video olaman. Uning uchun men 152 ta obunachi yoki 200 ta obunachi bo'lishim kerak. Qaysi birini tezroq qilishinglar kerak do'stlar. Bo'lmasa o'zinglarga yomon. Qilsanglar yaxshi. Bo'lmasa qaytib video qo'ymayman do'stlar. Aslida bu kanalim o'zimniki. Agar sizlar hozir obuna bo'lmay, like bosmay, kommentariy yozmay ketsalaring, men kontra haqida video olmayman. Boshqa qaytib video chiqmaydi, aytib qo'yay. Shuncha shorts qo'ydim, ko'rdinglar, uni ham to'ydinglar. Omog'im dardini 5 deb yozdinglar, unga ham ko'ndim. Lekin endi sharmanda do'stlar, kanalga obuna bo'lmay ko'rish. Do'stlar, endi padeshga qoringlar. Padeshga qilmasanglar bo'lmaydi-ku. Mana bu odamning og'ziga kirib chiqishim kerak do'stlar. Sizlar kanalga obuna bo'linglar. Tushamiz do'stlar. Do'stlar, rahmat. Kattakon rahmat. Ana ozgina qoldi, mana yetib ham keldi do'stlar. Kanalga obuna bo'lsanglar tezda o'taman. Sizlar kanalga obuna bo'lib like bossanglar men tezda o'tib ketaman. Ketdim, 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 ketdim. Va do'stlar, shu yerda o'taylik. Xo'sh do'stlar, mana o'tib oldik. Mana Adashib yurib qoldim. Bo'lmasa bittada o'taydim. Bunaqa parkurlar menga cho'rt emas. Mana. Ochil. Ochil. Yaramas. Do'stlar, shu yerdan o'tib olaydi. Xo'sh, do'stlar, mana keldim bu yerda. Mana shu kerak birinchisida. Adashmasam, birinchisi haqiqiy bo'lishi kerak, chunki endi oxirgisi ham oxirgisi. Bunda adashmasam birinchisi. Bo'ldi, esimga tushdi. Bo'ldi, do'stlar, o'tib. Mana. Mana. Adashmasam shu ekan. O'tdim. Do'stlar, buni suyagini bu yerdan o'tib olay qiyin. Do'stlar, mana keldim. O'tdan. O tezda chiqib ketishim. Tezda chiqib ketishim kerak. Tez, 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 do'stlar. Sizlar rahmat, kanalga obuna bo'lyapsizlar, like bosyapsizlar. Men 113 ta obuna chiqqanlar uchun rahmat. Endi 200, 300 taga harakat, do'stlar. 300 ta sizlardan men ham roziman. Madridga bo'ladi. Eng birinchi yarim final. Bosamiz. Mana shu yerda ehtiyot bo'l. Deb 9 89 ta aytaman. Shu yerda ehtiyot bo'lmasanglar, do'stlar, yomon bu. Kakashkalar. Tegsanglar o'ldiradi. Aytdim-ku, men nima dedim? Shuning uchun tez bitta o't ketish kerak. Do'stlar, o't olay. Mayli. Ko'ringlar, ko'ringlar. Do'stlar, sizlar meni kanalga obuna bo'lib bersanglar bo'ldi. Nima? Men o'tdim hammasidan. Yo-mayo, do'stlar. Nima qilyapti, do'stlar, o'tib olay? Do'stlar, короче, yana o'tib oldik. Hozir men tashqariga chiqaman va videoni tugataman. Do'stlar, videoni tugatish. Opa. Opa. Ana bola o'zi, do'stlar, parkurdan o'tibdi, do'stlar. Ha, do'stlar, uzr. Uzr, do'stlar, uzr. Hozir o'tib beraman. Boya Telegram ketganim uchun uzr so'rayman. Alohida uzr. Do'stlar, finish. Xo'sh, do'stlar. Video tugadi. Hammaga xayr. Sizlar bilan Jasur Gamer va keyingi video Roblox haqida qaysi video bo'lsin, kommentariyada yozib qolinglar.